Jam, eshitinglar. Bu yilgi oltin to'p sohibi. Yo'q, yo'q, faqat menga berma. Qarg'ishga qolib ketaman. Lionel Messi. Voy бля, Молодец, заебал. Молодец. Sekvardinglar boru. O, salom, Dragba. Mening ismim Pogba. A, похуй emasmi? O, Hobbit, nima gap? Bo'lyaptimi? 5ga 1 urmayapsanmi axir? Ha, молодец. Kuchayapsanmi? Ha, oltin to'pni ko'tarishni o'zi bo'ladimi, блядь? Og'irligini qara, блядь. Messi, gnomlarga qarindoshlik tarafing yo'qmi? Пошёл нахуй. Hazil, jigar. Ras ras, 1 2 ishlayaptimi? Короче, bu oltin to'p хуйня, kerak emas edi menga. Keyin, voy бля, kim tuflab tashladi? Ha, nima deyotganim? Короче, bu harmiz to'p ekan. Shunchaki oltinni suvga yuvilgan va sariq клеёнка o'ralgan ekan. Meni o'g'irladi, bu qildi, u qildi deb tuhmat qilayotganlar uchun uyimning oldidagi мусор chalakda hamma oltin to'pni tashlab yuborganman. Kerak bo'lsa, borib olaverasizlar. Menga kerak emas. Messi, endi bu to'pni nima qilmoqchisan? Mana bu братишка ga beraman, o'ynab yuradi.